Assalomu alaykum aziz do'stlar. Uzb-student kanaliga xush kelibsiz. Koreys tilini audio darslar orqali o'rganishda davom etamiz. Yodingizda bo'lsa, birinchi audio darsimiz orqali koreys tilida kundalik hayotda ishlatiladigan so'zlarni yodlashga harakat qilgan edik. Bugun ham koreys tilida kundalik hayotda tez-tez ishlatiladigan, eng ko'p uchratiladigan so'zlarni yodlashda davom etamiz. Demak, boshladik. Email qimmat pissan qor yoki ko'z nun yuz olgul ventilyator sonpungi ota aboji yanvar oyi irol 15 raqami ship o o't o'chiruvchi sobangvan baliq mulkogi uchish piheng ovqat umshik oyoq pal 44 raqami sashipsa muzlamoq olda juma kuni kimyoil do'st chingu meva kvail qiz bola o'rtoq Yoja chingu Zirenya ko'z oynagi Ankyong Bormoq Kada Yashil rang Noksege Bosh Mori Qo'l Son Dam olish kuni Hyu il Kasalxona Pyongwon Issiq Toun Mehmonxona Hotel Soat Shi Uy Chip Qornim och Pega kopayo Muz Orin Ma'lumot Chongbo Internet Jinsishim Chongpaji Iyul oyi Chirol Oshxona Puok o'rganmoq Peuda yuk Jim tushlik Chomshim shiksa erkak Namja
Namja, Harita, Chido, Chido, Mart oyi, Samvol, Samvol, Go'sht, Kogi, Kogi, Sut, Uyu, Uyu, Dushanba kuni, Voryoyil, Voryoyil, Pul, Ton, Ton, Oy, Tal, Tal, Ertalab, Achim, Achim, Ona, Omoni, Omoni, Yaxshi qoling, Annyohi keseyo, Annyohi keseyo, Xayr.